Ortiqcha vazndan tez va samarali xalos bo'lishni xohlovchilar uchun kam xarj bo'lgan mahsulotni aytaman. Bu tuxum. Har kuni ratsioningizga yoki 2 dona suvda pishgan tuxum yoki saryog'da bo'lgan tuxumdan omletni tavsiya qilaman. Ana shunda siz ham kam xarj bo'lgan mahsulotni tanlagan bo'lasiz ratsioningizga, oqsilga boy, ishtahangizni pasaytirib turishga yordam beradi. Tarkibida oqsil yuqori bo'lgani uchun ham qorningizni ancha vaqtgacha to'q tutadi va undan tashqari yog'laringizni eritishga yordam beradi. Tuxum tarkibida xolesterini yuqori bo'lgani uchun, ya'ni tuxumni sarig'ida ma'lum bir kasalliklarda uni qo'llash mumkin emas. Shuning uchun ham men kommentariyaga qaysi kasalliklarda mumkin emas ekanligini yozib qoldiraman. Agar organizmingizga tuxum to'g'ri kelsa, bemalol har kuni ratsioningizga tuxumni kiriting. Nonushtaga yoki kechki taom o'rniga tuxumni iste'mol qiling va yaxshigina yog'laringizni eritib, yog' hisobiga vazn tashing. Sababiki tuxum iste'mol qilganda haqiqatda mushak massasi emas, yog' massasi ketishni boshlaydi. Mana shu to'g'ri va sog'lom, chiroyli ozishga kiradi.